Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida. Janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan tashqari, ushbu roligimiz keng tarqalishi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. Yarim o'rta vazn toifasida mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan UFC yulduzi Hamza Chimayev kelgusida e'tibor bering, yarim og'ir vazn toifasida chempionlik uchun kurashishi mumkinligini ma'lum qildi. Asli kelib chiqishi chechenistonlik bo'lgan shved jangchisi ushbu vaznga o'tish uchun unda barcha zarur jismoniy sifatlar bor ekanligini aytib o'tdi. Hamza Chimayevning gaplari: "Men yarim og'ir vazn toifasida o'zimni UFC chempioni sifatida ko'ra olamanmi? Nega yo'q? Men og'ir vaznli, baland bo'yli jangchiman. Yana vazn orttirishim mumkin. Buni kelajakda bilib olamiz. Hozirgi vaznim 77 kilogrammni ko'rsatmoqda", deb aytib o'tgan Hamza Chimayev. Qadrli do'stlar, eslasangiz, oldinroq Hamza Chimayev o'rta vazn toifasi chempioni Israel Adesanyani bir raundning o'zida yo'q qilib yuborish to'g'risida aytib o'tgan edi. Ammo endi o'rta vazn toifasida emas, balki undan ham bitta vazn yuqori, yarim og'ir vazn toifasi to'g'risida gapirmoqda. Hamza Chimayevning rejasiga ko'ra, u UFCda 3ta vazn toifasida chempion bo'lgan jangchiga aylanmoqchi shekilli. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Hamza Chimayevning qo'lidan bu ish keladimi? Ya'ni u UFCda 3ta vazn toifasida chempion bo'la oladimi? Ushbu holat to'g'risidagi shaxsiy fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Bu paytda esa Conor McGregorning sparring sherigi Dylan Dennis Hamza Chimayevning ustidan kuldi. U o'zining Twitter sahifasiga ushbu g'alati suratni joylab, "Men Hamza Chimayev bilan jang qilishni istayman. Juda yomon bola. Hattoki u menga takedown qilgan taqdirda ham, u men bilan gardda bir raund ham harakat qila olmaydi", deb yozib qoldirdi Dylan Dennis. Dylan Dennisni tanimaydiganlar uchun aytib o'taman do'stlar, Dylan Dennis 2018-yilda Conor McGregor va Habib Nurmagomedov o'rtasidagi jang davomida Habibni haqorat qilgan va yakunda Habib Nurmagomedovdan kaltak yegan Bellator jangchisi sanaladi. Janglar olamidagi azaliy raqiblar Conor McGregor va Habib Nurmagomedov yana o'zaro yuzma-yuz kelishlari mumkin. Ammo bu safar oktagonda emas, balki oktagon tashqarisida. Oldingi dasturlarimizni birida eslasangiz kerak do'stlar, Habib Nurmagomedovning jiyani Umar Nurmagomedov shu yilning 5-mart kuni UFC 272 turniri doirasida Brian Kelleherga qarshi oktagonga ko'tarilish to'g'risida aytib o'tgan edi. Shubhasiz xuddi shu kuni Umar Nurmagomedovning burchagida Habib 10 sekundantlik qiladi. Bu paytda esa Umar Nurmagomedovga raqiblik qiladigan Brian Kelleher irlandiyalik jangchi Conor McGregorni o'z burchagida bo'lishga taklif etdi. Brian Kelleher o'zining Twitter sahifasiga ushbu postni joylab, "Conor McGregor mening UFC 272 dagi Habibning jiyaniga qarshi jangimda burchagimda bo'lasanmi?" deb yozib qoldirdi Brian Kelleher. Bu postga esa Conor McGregor javob qaytarish o'rniga Habib Nurmagomedovning jiyani Umar Nurmagomedov javob qaytardi. Umar Nurmagomedov Kelleherning gaplariga javob sifatida, "Brian, bu senga yordam bermaydi", deb yozib qoldirdi. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Conor McGregor Brian Kelleherning taklifini qabul qilishi mumkinmi? Ushbu holat to'g'risidagi shaxsiy fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. O'zbekistonlik MMA jangchimiz Anvar Boynazarov navbatdagi jangini mana shu yaqin kunlar ichida o'tkazadi. Hamyurtimiz 18-fevral kuni, ya'ni mana shu hafta juma kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtati Miami shahrida tashkil etiladigan Titan FC turniri doirasida oktagonga ko'tariladi. Uning raqibi amerikalik 27 yoshli Ryan Kuze bo'ladi. Kuzening MMA'dagi rekordi do'stlar 5ta jang va barchasida g'alaba qozongan. Eslatib o'taman, 33 yoshli Anvar Boynazarov 14-yanvar kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Dallas shahrida LFA 123 turniri doirasida amerikalik Jon Famni jangning 22 soniyasida nokautga uchratgan edi. Qadrli do'stlar, shaxsan men 18-fevral kuni bo'lib o'tadigan Anvar Boynazarovning jangida Anvar Boynazarovga chin dildan omad tilab qolaman. Inshaalloh bu jangda ham Anvar Boynazarov bir raundning o'zida barcha masalani hal qiladi. Qadrli do'stlar, sizda ham Anvar Boynazarovning ushbu jangi to'g'risida qandaydir fikrlar bo'lsa, albatta fikrlaringizni pastda kommentariyada yozib qoldiring. Bundan tashqari do'stlar, agarda siz Anvar Boynazarovning jangini o'tkazib yuborishni istamasangiz, sizlarga Telegram tarmog'idagi rasmiy Sport Plus Telegram kanalini tavsiya qilaman. Ushbu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz,
Qo'ysangiz, kanalga ushbu jang boshlanishdan oldin bu jangni jonli efirga uzatuvchi sayt Silkas tashlanadi. Bundan tashqari jang tugashi bilan jangni to'liq HD formatda aynan Sport Plus Telegram kanalidan topishingiz mumkin. Sport Plus Telegram kanaliga opisiyada yozilgan silka orqali o'ting yoki bo'lmasa Telegram qidiruv joyiga quyidagi Sport Plus YouTube kalit so'zini kiriting va bizning kanal kelib chiqadi. Kanalga obuna bo'lsangiz Anvar Boynazarov jangini o'tkazib yubormaysiz. Qadrli do'stlar, bugungi qisqa dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Video oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying keyingi dasturlarimizda. Aynan Sport Plus kanalda ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling, xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plusini uzoqlashmang.